Uh, odamzod sun'iy intellekt sun'iy intellekt deganda nimani tasavvur qilish kerak tugmani bitta ezadi shu bilan butun dunyodagi hamma tilda kontent paydo bo'ladi noldan qanaqa qilib yaratiladi sun'iy intellekt qo'rqib turgan narsalar sodir bo'lsa ham bizni qo'limizdan hozircha hech narsa kelmaydi qancha ko'p odam bir xil ma'lumotni bilsa o'sha narsa haqiqatga o'xshaydi bu odamzod nimasini to'lash kerakda tovonini to'lash kerak meta qizimni sochini to'g'ri orayapmanmi deyaptida de, oxiri oh, borib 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 turib koinotni o'rganishga taqalayotgan bo'lishi mumkin o'zbekistonda startap yuritish o'zi qanaqa jarayon san jinnimisan deyapti san tompoing ketib qolganmi jinnimisan o'zbekistonga qaytsang deydi biznes qilmaysan kimdir shunday keladi sani shunday chopib yboradi deydi birinchi xayoliga keladigan şey, narsa nima chotki kiyinadida turib zo'r <laughs> ppt qiladi prezentatsiya qilish kerak halgi to'rta beshta investor o'tirgan bo'lsa haligi investorlar <laughs> pul berish kerak unga yuz ming dollar berish kerak podkastaligimiz esimdan ham chiqib qoldi eshitibb o'tiriman bugun mehmonimiz samandar aka tursunaliyev qunduz bobo doku simyog'och kabi sun'iy intellekt bilan bog'langan proyektlarning asoschilaridan biri va aka kelganingiz uchun rahmat o'tgan safar xurushid aka bilan sun'iy intellekt haqida podkast o'tkazganimizda u Ot yerda ko'proq mana sun'iy intellekt rivojlanib ketsa undan keladigan xavf haqida gaplashadigan bo'lib qoldikda o'sha tarafga burilib ketdi mavzu siz bilan bu safar sun'iy intellektni imkoniyatlariga burmoqchiman mavzuni ya'ni masalan uni ishlatmasak nima bo'ladi ishlatsak nima bo'ladi keyin o'zi sun'iy intellektni noldan yaratish qanaqa bo'ladi ya'ni masalan tayyor algoritm orqali sun'iy intellekt yaratish bitta ikkinchisi u noldan прyям noldan sun'iy intellekt yasash o'shanga birinchi imkoniyatlar haqida bitta gaplashsak bo'ldi aytishingiz bo'yicha ko'pchilik mana shunday savol berishim mumkinda sun'iy intellekt deganda odamni miyasida o'же o'rnashib qolgandaqaahali ya robot shunaqa kinolarni ko'rganda люboy fictional kinomi kitobmi birinchi navbatda sun'iy intellekt odamzodni bosib oladi nimadir qilib yuboradi и shuni orqasidan haligi полностью odamlarga sun'iy intellekt degan gap eshitilishi bilan сразу mani ishim yo'q bo'lib ketadimi man keyinchalik nima qilaman sun'iy intellekt bizni bosib olsa nima bo'ladi endi qaranglar oddiy xalq sifatida mana o'sha oddiy xalq sifatida shuni aytishim mumkinki aynan mana shu biz qo'rqib turgan narsalar sodir bo'lsa ham bizni qo'limizdan hozircha hech narsa kelmaydi значит qo'limizdan kelmaydigan narsaga hozirdan prosta tak siqilib turib uni kelajakda o'zgartira olmagan taqdirimizda ham buni sun'iy intellektni yaxshi taraflaridan foydalanmaslik bu ahmoqlik deb o'ylayman shuning uchun sun'iy intellekt degan gapni eshitdingizmi siz uni kelajakda butun dunyoni bosib olishini oldini ola olasizmi ololmasligingiz mumkin значит siz uni prosta tak negativ tarafiga e'tiborni полностью qaratishni o'rniga pozitiv tarafini qaratadigan bo'lsangiz undan ko'ra ko'proq narsaga erishishingiz mumkin <laughs> rational thinking bo'ladigan <laughs> bo'lsa xuddi shuning uchun mana buni shunday tasvirlash manimcha to'g'ri bo'ladi oddiy odam uy qurish kerak uy qurish kerakda u odam qo'lda quradimi yoki ekskavatorlarda ishlatib qanaqadir mashinalarda ishlatib quradimi hech kim u odamga savol bermaydi haligi san ekskavator bilan bellasha olasanmi halii odamni ekskavatorga hech kim solishtirmaydi nimaga sababi hech kim hech qachon ekskavatordan o'tib ketolmaydi endi sun'iy intellektka ham odamni solishtirishda nima deb o'ylaysizlar ahmoqona ko'pchilik aytadi mana mani ishimni olib qo'yadi mani nimamni qilib qo'yadi unaqa bunaqa ha shu odamlarga savolim shu odamni ishini olib qo'yishdi shu darajada tashvishlansangiz shunday chiqingda полностью ishlab turgan hamma texnikani yo'qotishga harakatni boshlang sababi o'sha ekskavator ham yuzta odam qiladigan ishni bitta ekskavator qilishni boshladi to'qson to'qqizta odam ishini yo'qotdi ko'chaga chiqib olishib hamma haligi tashvish totib ah ekskavatorlar ishimizni olib tashlayapti degani yo'qku bu ekskavator bitta misol bundan tashqari qancha misol borda xuddi o'shanday o'zbekistonda odamlar iltimos просто так sun'iy intellekt kelajakda o'zbekistonda yoki <laughs> butun dunyoni <laughs> bosib oladi bunaqa tarafga o'tayam fokusni qaratmasdan yaxshi tarafini o'ylaydigan bo'lsangiz unda siz ko'p narsaga erishasiz ya'ni siz o'sha hozi biznesingiz bormi qanaqadir loyiha qilyapsizmi farqi yo'q unda sun'iy intellektni ishlatishingiz kerak ishlatmaslik просто так uyni qo'li bilan qurishuaqa gap hozirgi kunda i masalan boshqa davlatlarda hamma ishlatib yotibdi agar ishlatmasak biza ulardan uh, qolib ketishimiz mumkin shunaqa ha yuz foiz uh, mana hozir shu ingliz zabon kontent kontentmakerlar masalan ko'p tanqid qilyapti oxirgi paytda sun'iy intellektni va uh, undan tashqari biznes yuritadigan odamlar qaytangi ortiqcha baho ber masalan sun'iy intellektga shunaqa fikr bor va siz nima deb o'ylaysiz sun'iy intellektni qaysi payt mana shu ish jarayonida joriy qilish kerak va uh, nimalar qilib bera oladi ya'ni sun'iy intellekt sizga keltirishi mumkin bo'lgan foydaning miqyosi qanchalik keng kontent kontentmakerlar mm haqida gap ketdi mana qarang sun'iy intellektni man любой sohada ko'raman istalgan soha borki umuman farqi yo'q hammasida sun'iy intellekt kiradi и katta o'zgartirish kiritadi kontent kontentmeykerlikka ko'rgan bo'lsangiz hozir yangi sun'iy intellekt chiqdi sizni real time siz mana hozir biz o'zbekcha gaplashyapmizku o'zimizni ovozimiz bilan rus tiliga o'girib qo'yadi и ingliz tili ispan tili umuman farqi yo'q endi siz tasavvur qiling kontent mi o'zbekistondagi holati и boshqa davlatdagi holatini boshqa davlatdagi любой davlatdagi kontent qilayotgan odam просто так bitta tugmani bitta ezadi shu bilan butun dunyodagi hamma tilda kontenti paydo bo'ladi a tasavvur qiladigan bo'lsangiz уже mana man o'zim ham напрягаться qilyapman bundan keyin shunaqada endi o'shaning uchun manada bu bitta soha bundan tashqari qancha soha bora agar siz sun'iy intellektni na o'zigiz bitta o'ylab ko'rsangiz man bitta misolda aytishim mumkin doktorlarni <laughs> olaylik man o'ylab ko'ramanda hozir admiyda toshmiyda qancha bola borku daftar kitobini ko'tarib boryapti bir kunda sakkiz soat sakkiz soat vaqtini sarflab o'qiyapti qanaqadir informatsiyalarni yodlab qolishga harakat qilyapti informatsiyani yodlash ketyapti endi mana shu odamlarga mani savolim tasavvur qiling suniy intellekt bor siz yodlamoqchi bo'lgan hamma informatsiya uni уje bazasida bor tushunyapsizmi endi misol siz narsani yodlashni o'rniga sun'iy intellektdan savol so'raydigan bo'lsangiz unga javob olish osonroq mm -hmm. bu mana doktorlik bitta soha и kimlardir aytyapman yetti yil umrini sarflab doktorlik o'qiyapti o'rganyapti nimalardir yodlayapti yetti yildan keyin bu narsa kerak qoladimi bu degani sizni fikringizcha shaxsiy fikringiz bo'yicha doktorlar bir kuni kerak bo'lib qolmaydimi mani shaxsi kerakmao'lib qoladi yo'q mani shaxsiy fikrim shunaqa kimdir o'sha admin toshmida o'qiyotgan bo'lsa u metodni o'zgartirish mm -hmm. kerak narsani yodlashga полностью harakat qilishni o'rniga manimcha odam bilan kommunikatsiyani ham o'rganishni boshlash kerak ya'ni man o'n yildan keyin doktorda shunday tasavvur qilamanki bitta bemor kelyapti doktor kutib olyapti bemor kirib ketyaptida laboratoriyada qanaqadir tashxislarni topshiryapti chiqqan любой tashxisni doktorni o'zi ko'rmaydi odam faktori bor xato qilishi mumkin boshqa misol uchun hozirgi kunda shunaqa sun'iy intellektlar borki sizni rentgeninizga qarab turib sizni to'qson sakkiz foiz o'sha misol uchun aniq kasallik esimda yo'qu o'sha kasallikni to'qson sakkiz foiz aniqlikda topib beradi top doktorlar sakson besh yurar ekan tashxis chiqdi tashxisni endi odamga yetkazish bor и odamga yetkazish jarayonini sun'iy intellekt amalga oshiraolmaydi u doktor tashxis o'qiyapti hamma narsani odamga doktorni o'zi aytyapti и mana shunaqa mana shunaqa deyaptida уже siz endi bunaqa davolanishingiz kerak deyapti davolanish kurslari hammasini sun'iy intellektn o'zi chiqarib berapdi bu nimaga olib keladi oldinlari doktorlar yetti kun ishlab misol uchun aytaylik haftada yetti kun ishlasin shunda ham qanchadir kasalni ko'rolmay qolishi mumkin yoki ulgurmasligi mumkin hozirgi kunda shunday bo'ladiki doktorlar yetti kun emasda bir kun bir kuna emas besh soat ishlashi mumkin besh soat ishlab turib yetti kunlik kasalni ko'rib yuorishi mumkin shu narsaga olib keladi kasbini yo'qotib yubormaydi lekin tezlashish ham baland bo'ladi mana hozir imkoniyatlarga kirishib ketdik o'zi sal orqaga qaytadigan bo'lsakda narigi savolga so narigi savol so suhbat so so qilish isim, esimizdan chiqibdi sun'iy intellektni yaratayotgan jarayonda mana masalan konstruktorlar bor sayt yaratib beradi sizga masalan o'ziz ham uni anaqa поняtniy interfeys tushunarli interfeysi bo'ladi o'sha orqali o'ziz yarataerasiz masalan xuddi shunaqasiga qanaqadir algoritmni olib masalan o'zinizga oddiy qanaqadir sun'iy intellekt yaratishingiz mumkin lekin noldan qanaqa qilib yaratiladi sun'iy intellekt noldan mana hech qanaqa algoritmlarsiz buni o'yin shaklida tushuntirib berishim mumkin bitta o'yin bor ekan sun'iy intellektni oddiy tasavvur qiling xullas ikkita odamcha и ular qizil bu tomonda ikkita odamcha ko'k o'yinni shakli shunaqaki haligi ikkita qizil ko'k odamni topsa berkinmachoq qizil komanda yutadi qo'yib işte. yuborishdi o'yin boshlandi burchak to'rtburchak to'rtburchakni ichida yana bitta to'rtburchaka eshikchasi bor <laughs> eshikchasini atrofida keyin obyektlar bor <laughs> tasavvurizga keltiriz haligilar birinchi bo'lib prosta tak maqsadsiz yurishni boshlaydi maqsadsiz yuradi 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 qayerqa ketayotganini ham bilmaydi nima qilayotganini ham bilmaydi ikki million marta sinalgandan keyin qizil komanda tushunib yetadiki algoritm asosida bu tarafga yursa yutqizaman bu tarafga yursam yutqazaman bu tarafga yursam yutqazaman bitta yo'lni topadida mana shu yo'ldan yuradigan bo'lsam yutaman deydi уже bunda ong paydo bo'lyaptimi borib ko'kni topadi xatolar asosida xatolar asosida unda u eng bunda eng qiziqarli tomoni shunda bo'lganki o'yinni qonun qoidalaridan ham chiqib ketgan sun'iy intellekt tushuntirib beraman ichida yana bitta uycha bor har safar ko'k komanda haligi uychani ichiga kirayotganda bitta obyektni o'zi bilan olib kelyaptida <laughs> eshikni bekitib qo'yyapti eshikni bekitib qo'ydimi значит haligi qizlar aylanyapti aylanyapti yutqizib qolyaptida ko'k har safar oi bilib oldi eshikni bekityapti yutqizyapti eshikni bekityapti yutyapti keyin uchburchak yani aa piramidani haligi uchburchakisi bor edi qizil komandaligini olyapti devorga olib boryapti haligi uch burchakdan tepaga chiqyapti ko'kni topdi <laughs> endi nima qildi ko'k yutqizishni boshladii ko'k tushunib mm -hmm. yetdiki haligi uchburchak obyekti ham o'zi bilan uyni ichiga olib kiryaptida narigi bilan bekitib qo'yyapti <laughs> bu endi mana bu qonunga doira mm -hmm. haligi qizil shu narsani o'ylab topdiki bir biriga bitta urilyaptida birini ustiga biri chiqib olyapti birini ustiga biri chiqib olib turib devorga borib turib tushyapti bunaqa qonun mavjud bo'lmagan mm. фуnksioнал jihatidan bunaqa qilishni işte imkoniyati yo'q edi просто так qonunlar yaratilgan lekin necha million marta urinish natijasida shu narsa paydo bo'ldi endi bu o'yinni boshqacharoq aytishim mumkin bolachani yurishini tasavvur qiling birinchi bolacha emgalabegaashga ham qiynalib yiqilib boshqa bo'lib turib muvozanatini ushlamasdan halii boshqa qilib hamma narsani o'rganadiku sun'iy intellektni ham shunaqa tasavvur qilishingiz mumkin u ham xatolarga qiladi hamma qilgan xatosini eslab qoladi i muvaffaqiyatliginigia amalga oshirishni boshlab turib sun'iy idrok bo'ladi mana hozir qoidalardan tashqari chiqib ketdi dedinizku bu degani mana qoidadan tashqari chiqib ketish imkoniyatiga har bir sun'iy intellekt ega egami yoki bu algoritmida kiritilgan bo'lishi kerakmi qanaqadir ochiq fortochka oynacha qoldirilgan bo'lishi kerakmi uchun ochiq fortichka qolgan kod yoziladiku baribir kod yozayotganda kodlar belgilab qo'yilganda buni bunday qilish imkoniyati bor buni bunday qilish imkoniyati bor deb и hech qaysi odam oldindan o'ylamaganki birini ustiga biri chiqib oladi chiqib olish imkoniyati mavjudligini o'ylamagan va buni berkitib qo'yadigan kod yozmagan и mm -hmm. bular o'shani eksploit qilganda de. hmm. demak mumkin emas degan gap bo'lmagani uchun hmm. ademak mumkin ekan deb ishlatib yuborgan hmm. odamlar ham konstitutsiyani xuddi shunaqa ishlatishadi <laughs> mana bu mana shunaqa sun'iy intellektni turi nima deyiladi o'zi nima generativmain e learning desangiz ham bo'ladi mashin learning a, mana kuchli sun'iy intellekt deyishadiku ya'ni kuchli sun'iy intellekt degan ta'rif bor qanaqa qilib sun'iy intellekt kuchli ekanligini biza nimalarga qarab aniqlashimiz kerak birinchi navbatda uni parametrlariga qarash kerak misol uchun gpt uch yarim jpt to'rt orasidagi parametrlar farqini ko'radigan bo'lsakiz judayam baland hisoblanadi aniq soni esimda yo'g'u nimaniki gpt uch yarimniki million o'ttiz besh millionmikan necha millionlik parametr gpt to'rt uje to'rt milliardmikan parametr bo'lib ketib qolgan aniq soni esimda yo'q shunaqa parametri bu parametr nima degani tasavvur qiling mana buni shunday tasavvur qilishingiz mumkin odamni odamga solishtirish kim aqlliligini bitta bolacha bor u bolachani yoshi yettida u bilgan narsasi и miyasidagi xotirasini tasavvur qiling и u bolacha oddiy bolacha emasda shug'ullangan hali yodlab qolishdi boshqa narsani и fikrlash o'ta ham tez miyasida значhiт yani parametri ko'p haligi kompyuterni solishtirganingizda i yetti i besh qilibtur quvvatini solishtirasizku konfiguratsiya xuddi o'shunday bolani miyasi bor и yetti yilda ko'rgan narsasi bor bu tarafda yana to'qsonga kirgan odam bor uni bilgan narsasi juda ko'p o'ta ham ko'p bilgan narsasi lekin miya uе eskirgan parametrlari kamayib ketganda unga savol bersangiz undan javob chiqishi sal sekinroq yoki sifatsizroq bo'lishi mumkin xuddi shunaqa hmm. sun'iy intellekt hozirgi kundagi holatda gpt to'rtga yetadigani yo'q hmm. gpt to'rtni bilgan narsasi ham o'ta katta i uni parametri ham juda baland hmm. demak parametr bu o'rganish qobiliyatiga egaligi ya'ni ıı, parametr qancha ko'p bo'lsa demak u shuncha ko'proq narsani o'rgana oladi desak bo'ladimi agarda yosh bola bilan solishtirayotgan hmm. bo'lsak o'rgana olishdan ko'ra topa olishi degani aha demak sun'iy intellektni parametrlari qancha ko'p bo'lsa demak u qanaqadir yechimlarni topishi baland ko'proq miqdorini topishi imkoniyati va miqdori ko'proq bo'ladi to'g'rimi aha mana o'zi hozir chat gptni tegib qoldik ko'pchilik um, masalan sun'iy intellekt deyishganda de, hozir chat botlarni o'ylashyapti darrov sun'iy intellekt desa gaplashadigan chat bot tasavvur qilishyapti hmm. aslida e, odamzod sun'iy intellekt sun'iy intellekt deganda nimani tasavvur qilish kerak sun'iy intellekt deganda qo'rqinchli eshitilishi mumkin lekin bitta odam bor tasavvur qiling odam u odam dunyodagi deyarli hamma bilgan narsani biladi <laughs> internetda yozib qo'yilgan har bitta informatsiyani biladi и e, haligi odam misol uchun ko'p narsa qilishi mumkin haligi misol bitta narsani misol uchun yuz ming betli narsani tashlab turib shuni eslab qolib shunda man savol beraman desangiz haligini eslab qolib sizga javobini beradi birdaniga yuz mingta odam bilan gaplashib tekislashishi mumkin pросто shu odamni xohishi yo'q xohishi <laughs> mavjud bo'lmagan odam uni o'lik desangiz ham bo'ladi juda qo'rqinchli eshititish mumkin lekin o'lik odam o'shanga mana просто так sun'iy intellekt deyilyaptiku intellekt deganda yer yuzida de eng birinchi tushuniladigan narsa odam odam intellekt bo'yicha eng balandida turadi xuddi shu odamni suniysi sun'iy intellekt pросто ko'pchilik tushunish uchun chat bot chat bot yozsang zo'r javob beradi emas u odam просто u odam o'zini xohishi yo'q shu mana hozir tushunding mana internetda internetda barcha bor narsani ana shu sun'iy intellektni miyasida bor narsa deb olaylik masalan internetda bor ma'lumotni ma'lumotga asoslanib sizga javob beradi to'g'rimi lekin internetda haqiqat bor yolg'on bor propaganda bor haqiqat bor qanaqa qilib shunaqa qila olamizki va shunaqa bo'ladimi sun'iy intellekt bizaga e, yolg'onni haqiqatdan ajratib anaqa javob sifatida bera oladi hozir o'zi unaqa qila oladimi endi bir narsani aytishim mumkinda dunyoda haqiqat shunaqa tushunchaki qancha ko'p odam bir xil ma'lumotni bilsa o'sha narsa haqiqatga o'xshaydi ya'ni bunday tushuntirishim mumkin bilasizmi gap bor doim faqatgina yutganlar tarixni yozadi deydi yutganlar tarixni yozyapti и o'zbekistonni olsangiz o'ttiz millionta aholi bitta informatsiyani biladi o'ttiz millionta odam shu informatsiyani bilishini hisobidan haligi narsa haqiqat bo'lib chiqadi kimdir chiqib turib misol uchun bu noto'g'ri deydigan bo'lsa просто o'ttiz millionta bu degani kimda de mashhurlik informatsiyani mashhurligi baland bo'lsa dunyoda hozir shu haqiqat bo'lyapti bu degani misol isroil bilan urushlarni oling любой joyda qanaqadir narsani oladigan bo'lsangiz tub mohiyatiga yetib borish sun'iy intellekt tugul odamni ham o'ziga qiyinda xuddi mm -hmm. shunaqa sun'iy intellekt ham nimanidir haqiqatni haligi fakt cheking deydiku nimanidir tagiga yetib olish uchun uni texnologik tarafdan emas ko'proq haligi filosofik o'ylash kerakda <laughs> ya'ni sun'iy gpt to'dan nimadir so'rasangiz siz mana haqiqatni olib nimagadir ishlatmoqchisiz to'g'rimi bilib turib nimagadir ishlatmoqchisiz endi siz asl haqiqatni misol uchun xohlamassiz balki tushunyapsizmi haligi butun dunyo shunaqa tuzilganki yani mani haligi o'ziga yoqadigan narsani işte, eshitgisi keladi o'ziga yoqadigan narsani işte, eshitadi и u ham kimgadir aytadigan bo'lsa mana emimanki mana man bitta topshiriqni bajarmoqchiman muvaffaqiyatli bajarmoqchiman buni bajarish uchun manga bitta informatsiya keldi haligi informatsiya noto'g'ri lekin man topshiriqni muvaffaqiyatli bajardim tushunyapsizmi xuddi shunaqa bu terminlarni juda ko'pchilik tushunmasligi mumkin lekin haligi ich ichiga kiradigan bo'lsangiz odamzodda haligi nol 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 bir nol birga o'tib ketasizku nol bir nol birga o'tadigan bo'lsangiz shunaqaki haligi nimadir xato yoki nimadir noto'g'ri emas tushunyapsizmi проsta hamma yo'q informatsiya informatsiyani to'g'ri noto'g'riligi bu kvant bo'lib ketadida tushunyapsizmi o'zi kvantni ko'rdingizmi qanday ishlashini kvant zar kvant kompyuterimi kvanha ha ha bir vipusk qilguvdik u haqida ha xuddi oshunday kvantlashib ketyaptida tushunyapsizmi xuddi shunaqa haqiqatni manimcha sun'iy intellekt tekshirib bera olmaydi lekin suniy intellekt sizga shunaqangi javob beradiki u javob siz uchun kerakli va u sizni topshirig'ingizni bajarib bera oladigan javob bo'lishi mumkin -hmm. mana masalan hozir aytdingizku ko'pchilik qaysi ma'lumotni to'g'ri deb hisoblasa o'sha şey hozir dunyoda to'g'ri deb hisoblanyapti ya'ni mashhurligi qaysi ma'lumot balandroq bo'lsa o'sha to'g'ri deb hisoblanyapti mana masalan internetni mana bunaqa holat ham bo'lib qolishi mumkinku sun'iy ko'rinishda odamlar o'ynashishi mumkin qanaqadir katta guruh o'ynashishi mumkin va masalan osmonni uh, ko'k rang emas там yashil deb qo'ysada katta uh, anaqa ma'lumot istochniklari manbalar va shu deb sun'iy intellekt internetga yo'naltirilganda ya'ni internetdan ma'lumot olmoqchi bo'lganda qarasa hamma yoqda yashil deb yozilgan osmon qanaqadir hmm. uh, mana dasturchilarni orasida qanaqadir boshqa usul bormi sun'iy intellektni internet orqali emas ya'ni internetda joylashgan ma'lumot orqali emas qaysidir boshqa manba orqali ishlatish hmm, ishlatishqa nazariyasi manipulyatsiya qilish endi mana uni bunday qilish mumkin o'sha misol ai ichida bazasiga kirib turib misol ko'k degan rangni oladida ko'k bilan osmonni bog'liqligi bo'yicha ishlatilgan barcha datani ko'kni yashil qilib qo'y deb buyruq beradigan de bo'lsa gpt to'rda keyin so'raydigan bo'lsangiz osmon qanaqa rangda desangiz yashil deb mumkin bunda kompaniyani ichida manipulyatsiya bo'lishi kerak endi siz aytayotganday internetga hamma kiryapti katta guruh osmon yashil deb targ'ibot qilish borku ok bu narsani o'xshata olishi qiyin nimaga deydigan bo'lsangiz butun dunyoda bitta intellekt deb tasavvur qilsangiz biz hammamiz bitta intellektmizda siz yashil yashil deb chiqqaningiz bilan mol ko'pchilik ko'ryapsizu yer yassi yapaloq ok shaklda deb chiqyapti de, и bunga yarasha qarama qarshi tarafda boshqa odamlar yo'q unaqa emas yer doira shaklida deb turib ular ham chiqyapti tushunyapsizmi bu degani agar kompaniyani ichida manipulyatsiya qilsa unda xato informatsiya beradi agar ichida manipulyatsiya bo'lmasdan internetni o'zi bo'lib qoladigan bo'lsa siz qancha osmon yashilib shovqin ko'targaningiz bilan ixtiyoriy ravishda boshqalar ham uje o'zlari yashilmas ko'k degan informatsiyani ko'paytirib yuboradi <laughs> i shu bilan уje balans bo'ladida baribir ko'kligi ustun chiqib qoladi mana mana bunaqa savol masalan yana haqiqat haqida mana bunaqa sun'iy intellekt chiqish imkoniyati bormi masalan savol berdingiz qandaydir holat kim haq kim nohaq deb so'rayapsiz o'sha sun'iy intellekt sizga internetda bor barcha ma'lumotlarni yig'ib masalan faktlarni yig'ib o'sha faktlarga o'zi qanaqadir asoslanib sizga qanaqadir yechimni chiqarib bersa ya'ni javob chiqarib bersa mana ma no bu haq mana bu nohaq masalan bu tarafdan propaganda bu tarafdan propaganda kelyaptida suniy intellekt hozir anavi unreal engine besh orqali ko'rdingizmi videoni ko'rdigizmi mm -hmm. videonivideo videolarni ham haqiqiy qanaqadir videolarni yasab tashlashyapti propaganda darajasi hozir yangi darajaga chiqib ketadida masalan ajratib bo'lmaydi kompyuterda yasalgan videoni haqiqiy videodan va sun'iy intellekt shunaqa narsaga qodir bo'ladimi feyklarni originaldan ajratib turib sizga keyin qanaqadir xulosani chiqarib berishga bo'ladi dip feyklarni ham aytyapsiz to'g'rimi nafaqat dip fayk nafaqat sun'iy intellekt tarafdan yaratilgan narsa hattoki mana gazetada yozilgan holatlarni bir biri bilan solishtirib mana bu mana bunaqa dedi lekin mana bu mana bunaqa dedi bu esa там besh yil -huh. oldin mana bunaqa degan deb o'zi qanaqadir obyektiv xulosa chiqarib bergani qodir bo'ladimi qachondir bo'ladi hozir -huh. ujе uh shu kunda uh ham -huh. bor avto gpt degani bor avto gpt nima deyiladigan bo'lsa hamma chat gbtini biladi avto degani avtonom deganiku siz chat gipt bilan avto gpti farqiga borishingiz uchun shunday tushuntirishim mumkinki siz chat ga kirganingizda doim undan savol so'rashingiz kerak i savoldan keyin u sizga tekst beradi bo'ldi boshqa gap yo'q avto gpt bor avto ga siz savol emas topshiriq berasiz misol uchun aytaylik man hozir oltinni forexda sotib olmoqchiman mm -hmm. dollarga nisbatan manga solishtirib ber qaysini halig qachon bay qilishim kerakligini desangiz mm -hmm. u o'ziga o'zi topshiriq yaratadi xuddi siz aytayotganingizdek topshiriq boshlandi buni amalga oshirish uchun deydi eng yaxshi oltinga doir veb saytda haligi newslar beradiganlarni ajrat birinchi topshiriq misol uchun mm -hmm. ikkinchi topshiriq har bitta veb saytga kirib chiqdi shu veb saytlardagi informatsiyani oldi ularni samariy qil uchinchisi bularni bir biriga solishtir negativ ko'pmi pozitiv ko'pmi to'rtinchisi javobni ber deydi bo'ldi keyin shu bilan u ham chat gpt ishlatadi avto gpt chat gptga birinchi promptni jo'natadi <laughs> javobni oladi olgandan keyin o'sha eng zo'r veb saytlar chiqdi endi eng zo'r veb saytlarga ipsiga request jo'natadi oltin <laughs> bo'yicha shu bilan uj ham xuddi siz aytganingizdek o'zi kirib hamma artikllarni so, olib chiqadi misol uchun yigirmata artikl paydo bo'ldi haligilarni endi unga aytadiki man uni butun boshli artiklni oltinga pozitivmi negativmi aniqlab ber deydi o'qib chiqadida pozitiv negativligini aniqlaydi keyin foizini chiqaradida hozirgi kunda deydi oltinga bo'lgan narsa pozitiv bu degani dollarga nisbatan oltin ko'tariladi deb turib sizga aytadi и mm -hmm. e, buni ishlatganingizdan keyin уже xuddi shunaqa aytaylik haqiqatni o'zi analiz qilib chiqarib berish eng sodir bo'lishi mm -hmm, ehtimoli mm katta bo'lgan haqiqatda zo'r hozir o'sha fayklar haqida defayke aytib bermoqchi edingiz masalan ajratishni o'zimga qiziq bo'lib qoldi mana uh, forbes ikki uh, ming yigirma to'rtinchi yilga uh, bashorat qiluvdi uh, sun'iy intellekt uchun bashoratlar yozgan edi va o'sha yerda qaysidir yilda anavi saylovlarda пропагаndada ham shu sun'iy intellektni жесткий qattiq ishlatishni boshlashadi deb yozishgan edi mana shu shuyerda bir payt hammamiz qo'rqib ket yaqindagina qo'rqib ketuvdik mana shu difayklar ishlab ketyotan zafar hoshimovni ko'rmidingiz nima qilib qo'yishganini yaqinda zafar akani timsollarini ishlatib qanaqadir anaqa moliyaviy sxemaga odamlarni tortishshni boshlashdi mana shunaqa pul uh, topishni imkoniyatini topib oldim zo'r imkoniyat qo'shilinglar короче zafar akani timsollarini ishlatib shunga jalb qilishni boshlashdi uh, mana shunaqa narsalarni sun'iy intellekt qanaqa qilib feyk ekanligini aniqlaydi birinchi navbatda u akkaunt qayerdan mm. broadcasting bo'lyapti misol mm uchun -hmm. mantiqiy yondashadida sun'iy intellekt ko'radi misol uchun o'sha zafar akanikimi значит mm u -hmm. nima qilasiz сrazi zafar akani misol uchun instagramiga yoki telegramiga nimasiga ki, kirishi mumkin mm -hmm. kirib turib bu zafar akani gapimi gapi emasmi aniqlashi mumkin ikkinchi navbatda любой informatsiya chiqayotgan bo'lsa buni ajratib olish uchun siz uni qayerdan kelayotganiga qarasangiz ki bo'ldi misol o'sha zafar akani qo'yilgan videosi borku qaysi kanaldan chiqdi agar bu zafar akani videosi korzinkadan chiqqan bo'lsa korzinkani официальный instagramidan chiqqan bo'lsa unda to'g'ri bo'lishi mumkin gap yo'q gap mm yo'q -hmm. endi qaysidir misol uchun e, top news yoki qanaqadir haligi instagramda bo'rilar degan shok xabar shok xabar bo'lsa o'sha yerda chiqqan bo'ladigan bo'lsa значит u nimaemas aa lekin mana e, bunaqa bo'lishi mumkinku korziнkani o'zi masalan buni chiqarmagan lekin boshqa reportyorlarni kamerasiga shu narsani gapirib qo'ygan bo'lishlari mumkin ya'ni buni rostdan ham там boshqa qanaqadir manba chiqargan bo'lishi mumkin ofitsialniyroq hmm. manba chiqargan bo'lsachi demoqchimisiz yo'q mana masalan sun'iy intellekt birinchi bo'lib qayterdan chiqqanligiga qaraydi deyapsiz hop hmm. korzinkadan chiqmabdi там zafar akani o'zlarini akkauntlaridan chiqmabdi lekin u qayedan biladiki shu boshqa kanaldan chiqqan bo'lsa ham u kanal rostdan borib zafar akani o'zi kameraga olmaganligini hmm. endi mana informatsiya bo'lsa informatsiyani edit bo'lganmi yoki misol mana fayl bor hmm. hmm, faylga qarab turib ham ajratish mumkin endi misol instagramga qo'yildi instagramga qo'yilgandan keyin ikkita narsa bunday barabar ketadi misol man buni bunday tushunishim mumkin tasavvur qiling <laughs> kompyuterga virus chiqdi birinchi unga antivirus chiqdi yana virus chiqdi yana antivirus chiqdi yana virus chiqdi yana antivirus bo'ladiku xuddi shunaqa dip paydo bo'ldi dip bilan bitta vaqtni o'zida uni cheking qiladigan sun'iy intellektdan paydo bo'ladi <laughs> u qanday cheking qiladi videoni uh, kuzatayotganda utaham misol uchun odamni ko'ziga sezilmaydigan narsalar bo'layotgan bo'lishi mumkin u yrda So, yuzni qaysidir qismi qimirlamayapti yoki qaysidir qismi noto'g'ri qimirladi shunga qarab turib to'qson foiz yoki sakson foiz u sun'iy intellekt tomonidan chiqqan degan video ham video shunaqa bo'lgan deb sun'iy intellekt nima qilib berishi mumkin a lekin shunaqa paytlar kelishi mumkinmi biza sun'iy intellekt yordamida sun'iy kibu... intellekt tarafdan yaratilgan narsani ajrata olmaymiz odam hozir ajrata olmaymiz sun'iy intellekt orqali misol uchun air e degan kompaniya bor hozir sotuv bo'yicha ishlayapti uh -huh. kol qilyapti uh -huh. kolda gaplashyapti xullas <laughs> man mana shunaqa kompaniyadaman sizn hozir vaqtingiz bormi deb gapiryapti ora orada tutilishlar pauzalar kulishlar sal ovozni tonini balandlab pastlatishlar odamga o'xshashlik darajasi shu darajada balandki haligi kol qilyapti call call odam bilan gaplashyapti qanaqadir e, misol uchun demo demo qilish uchun vaqtini mo'ljallab o'shani yozib qo'yyapti и odam bilan gaplashayotganini sun'iy intellektligini odam bilmayapti sun'iy intellekti o'zi biladimi bu sun'iy intellekt gapirayotganini sun'iy intellekt bo'lsa biladi shu savolim sun'iy intellekt ham aniqlay olmaydigan paytlar keladimi bu savolga bunday javob berish mumkinki kompyuterda shunaqangi virus paydo bo'ladiki uni yengaolmaydigan antivirus bo'ladimi deganaqa shunaqa hmm, ya'ni qancha hmm. og'riq'i kuchli bo'ladigan bo'lsa bu butun odamzodni intellekti borku uni qoldirishga qarab sarflanadi to'g'rimi hozir hmm. qaysidir o'sha yomon kompaniyalar bor fokusini unday qaratyaptida o'sha zafar akani videosini yaratyapti bitta og'riq paydo bo'ldi birinchisi o'xshadi lekin shu şu og'riq shunaqangi bizga ta'sir qilyaptiki jamiyatga jamiyatdan bitta fokusni qaratadiki u fokusimizdagi intellekt u videoni yaratilishidagi intellektdan baland ustun keladida uni bosib oladigan narsani chiqaramiz tushunyapsizmi bu dunyoda kurashda doim xuddi shunaqa bunaqa dipfelar sun'iy intellektni yomon yo'lda ishlatishlar doim bo'ladi lekin bu yomon yo'lni yo'q qilish bo'yicha ham odamni intellekti baland chiqaveradi дa to'g'ri lekin man bitta narsadan qo'rqamanda masalan xa Masala, hozir hmm. dip fayke texnologiyasi haqida hamma ham bilmaydi masalan voy haqiqat ekan mana shu voy mana shunaqa debdi deb o'ylaydi ularni shu fikridan juda ham qiyin bo'ladi bitta narsadan qo'rqaman bir kuni o'zimizni dip fayke bilan kimdir chiqarib ommaga juda ham tarqab ketsada shunaqa darajada tarqab ketsaki keyin anvi yo'q unaqa emas mana sun'iy intellekt bilan tekshirdik bu dip fayk deb chiqargan ma'lumotingiz ham уже tarqalmaydi millionta olgan odamga tarqab ketdimi e, unaqa emasligini там maksсимуum yuz mingta odamga tarqata olasizda qolganlari ketdi уе <laughs> bo'ldi ishonmaydi hech qachon o'shanaqa holatlarda qanaqa mexanizm o'ylab topsa ekan mana shunaqa narsalarni yengish uchun уже e, siyosat e, media odamlarni omma oldida gapirish qanaqadir sxemalari usullari odamlar bilan kommunikatsiya qilish usullari qanaqadir yangi sxemani formulani o'ylab topish kerak mana shunaqa narsalarni yengish uchun hmm. bir shaxsiy fikringiz bormi shu bo'yicha shaxsiy fikrim xuddi shu aytgan narsangiz bo'ladi miol so, zafar akamasdan misol uchun prezidentni gapirib gapirtirilari mumkin bitta bo'ladi shu bo'lgandan keyin butun o'sha aytmoqchi millionta odam ko'rdida yangi haqiqat paydo bo'ldi endi yana bitta Keng, şey mm -hmm. uh, bu tomonda hamma harakat qiladida bu narsa yolg'on xabar edi degan informatsiyaga borku hamma e'tiborini qaratadi va butun o'zbekiston bilib yetadiki dip fek mavjud keyin keyingi safar ehtiyot keyingi safar ko'rayotganingizda mana misol uchun hozirgi kunda bilsangiz ko'pchilik telegram orqali siz qanaqadir keshbek yutib oldingiz deb turib link tasyapida вобщ ko'p pul qilyapti man yaqinda bitta ish bo'ldi biz уже simyog'och degan proyektimizda odamlar <laughs> ish e'lonini qo'yadi i o'zini rezumesini qo'yishi mumkin bitta kompaniya kiryaptida ish e'loni qo'yyapti bizda onlayn pul topishingiz mumkin unaqa bunaqa haligi piramida uslubi keyin qo'ymanglar <laughs> dedik blokladik boshqa akkauntdan kirib ham yana ish eloni qo'yapti keyin asam buzildida bolalarga aytdim texnik bolalarga давай dedim mana shu veb saytini kiringlar <laughs> buzinglar <laughs> dedim buzinglar dedimda kirib buzuvdik haligi joyda to'plangan pul borku misol uchun katta katta kompaniyalarda ham yo'q pul hmm. tushunyapsizmi xuddi o'shaaa bu moshenniklar sxemasiku pulni nima qildinglar pulni biz hech <laughs> narsa <şunlar> qilmadik o'zbekistonda <laughs> o'sha kiber jinoyat bo'yicha nimasi bor o'shalarga kodlari bilan berib qo'ydik <laughs> katta summalar uyerda lekin ularni veb saytiga kirish borku judaham oson bo'lganda eng haligi birinchi nima bo'yicha kirib ketdik buni aytayotganimni sababi shuki odamlar mana moshenniklik bo'lyapti hammani og'rityaptida bu i o'zbekistonda xuddi o'shaman piramidani hozir deyarli hamma biladi haligi kimdir kelib turib sizga soat sotaman yoki vitamin sotaman siz olib turib uni yana kimgadir sotasiz deydigan bo'lsa bor yo'qol deydi и yoki misol instagram yoki okay, telegramda siz keshbek yutib oldingiz mana linkka kirib turib kartangizni kirgizing deydigan bo'lsangiz уже bu odamlarni saviyasi уже bor dipfay yani, ham xuddi shunaqa bo'ladi man dipfaykni qanday ishlatishim mumkin tasavvur qiling mani dadamni videosi bor haligi videodan olyaptida dipfa de, yaratilyaptida mani telegramimga ovozi bilan tushyapti samandar o'g'lim man bitta joy dedim manga вобще pul kerak bo'lib qoldi oshanga manga tashlab yubor deb turib halgi doirachali video bo'ladi telegramda shunga tashlab yur mana shu odamga pul berishim kerak deb turib dadam gapiryaptida tashlab beryapti manga tashlab bergandan keyin haligi videoni uh, ko'ryapmanda o'qityapmanda bo'pti deb turib tashlab qo'yayapman pulni tushunyapsizmi xuddi shunaqa narsalar ham xuddi ana kashbek yutib oldingiz degandaqa bitta oqim paydo bo'ladi butun o'zbekistonni ko'p joylarga zarar yetkazadi biz ham sun'iy intellekt kabi bitta xato ustida o'rganishimizga to'g'ri keladi shunaqa chunki <laughs> hozirgi holatda misol mana odamlar defekt degan narsa bor ehtiyot bo'linglar kelajakda sizlarni kimdir aldab qo'yishi mumkin tushunib olinglar so'rsini ko'ringlar informatsiyani mana shu videoda rels qilib qo'yasiz mingta ham prosmotr bo'lmaydi endi xuddi shu narsani bitta vaqt kutasiz hamma qaqshadi qaqshagandan keyin bitta qo'ying undan keyin вообще ketadi u odamzod nimasini to'lash keraka tovonini to'lash kerak iloji yo'q <laughs> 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 hozir balkonda turganimizda keyin fantastika jarayoniga o'tib fantastika darajalariga o'tib ketadigan sun'iy intellekti imkoniyatlari haqida gaplashayotgandikku haligi altregoni videosini ko'rsatdingiz kishi mana bu yerga simlarni ulagan uh, chat gpt to'g'ri ulangan uh, u payt to'g'rimi fikrlayapti uh, masalan unga savol berishyapti madagaskarda faunani sanog'i qancha deb so'rashyapti oddiy odam bu narsani bilmaydi u shu savolni boshida o'ylayapti keyin javobini shundoq aytib beryapti chunki miyasiga javob keldi simlar orqali sun'iy intellekt orqali keyin aytdingizki shunaqa paytlar keladi biza mana metavers bor ya'ni ko'zimiz orqali displeyga qaraymiz u displey haligi sun'iy dunyo hmm. meta dunyo ko'zimiz orqali ko'ramiz har xil narsalarni qilishimiz mumkin aytdizki bir kun keladiki hattoki ko'zimizni ham ishlatmaymiz shu meta dunyoni ko'rish uchun nima deb o'ylaysiz shunaqa sistema chiqarmikan mana masalan man haligacha ham xavotirga solayotgan savol odamlar ho'p dfayk borligini bilishadi hop har xil videolar unreal engine besh orqali yaratilishini bilishadi lekin baribir hayajonda bo'lib turgan paytda emotsiyaga berilgan paytda bitta videoni ko'rsatib yuborsa ham baribir ha shunaqa ekan deb yuborish mumkinda o'ylashim bo'yicha kelajakda kelajakda mana shu o'zimizga miyamizga ulangan ko'zimizga ulangan sistemalar orqali balki ko'rayotgan narsamizni haqiqatdan haqiqatni e, feykdan ajrata olishimiz mumkin bo'lib qolar savolni tushunishim bo'yicha uje miyaga ulandi suniy intellekt hamma yo'q уже deep fake ham mavjud ko'zimiz orqali misol xolo paydo qilib ko'rishimiz mumkinmi demoqchimisiz ko'zimiz orqali uh, ko'rayotgan narsamizni analiz qilib uh, kinolardaki man masalan mana to'rimizda kamera turibdi kamerani такой skaner qilib uh, nima ekanligini aniqlab berib masalan xuddi shunaqasiga feyk uh, yasalgan qanaqadir videolarni darrov skaner qilib aniqlab beradigan uh, sistema bo'lishi mumkinmi mü kelajakda juda bo'ladi hozir uje bor <laughs> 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 mana yani metani reybin bilan nimasini ko'rdingizmi ochkisini bunday qarasangiz ko'ryaptida имидж rekognition qilyapti qizini sochini o'ryapti prosta so'rayapti ey meta qizimni sochini to'g'ri o'rayapmanmi deyaptida de. meta shunday rasmga olyapti rasmda imije nimalar bo'layotganini ko'rib turib nimadan so'rayapti sun'iy intellektdan и o'shanga qarab turib javob beryapti mana yani, hozirgi kunda hozirgi texnologiya mavjud misol uchun kamera ko'rib turib bu odamligini ajratyapti to'g'rimi endi bizga bitta texnologiya yetishmayapti xolos odamni miyasi bilan bog'lab yuboradigan agar miyaga shunaqangi narsa paydo bo'ladiki hozirgi kunda ko'rlar kamera orqali ko'zsiz kamera orqali miyasi narsa ko'ryapti ulangan hmm. hmm. endi bu texnologiya rivojlanishini hech kim to'xtatolmaydi bitta moment yetib keladi hozirgi kunda dunyodagi eng yaxshi kamera o'zimizni ko'zimiz deyishimiz mumkin o'zimiz uchun lekin katta katta kameralar bor <laughs> oyda ham yaqinlashtiraveradi to'g'rimi moment yetib kelishi mumkinki уже ko'z kerak emas ko'zni o'rniga bizda misol uchun shlem kiyib olganmiz shlemni atrofida kichkina kichkina kamerachalar bor <laughs> siz birdaniga ikkita narsani ko' mana ko'zimiz bilan bunday nimani ko'rmayapmizda birdaniga uch yuz oltmishni ko'ryapmiz <laughs> uch yuz oltmishni ko'rayotgan momentimizda miyamizda yana bitta narsa borki imreogntn borda bu yerdagi misol uchun hamma narsani bunday ko'ryapti bu yerda kamera turibdi bu yerda svet turibdi bu yerda stol turibdi hammasini miya o'zi analiz qilaveradi tshunasizmi miyani ham super kompyuter deb tasavvur qilib yuborishingiz mumkinda odam kiborglashib ketadi siz hozir aytayotgan texnologiya borku uni ham zo'ri bor hozir sinxron degan kompaniya odamni miyasini operatsiya qilgani yo'q <laughs> prosta tak qon tomiri orqali bunday kabelni kichkina kabelchani kirgizyapti miyada turibdi turgan holatida bo'layotgan narsa haligi odam qo'l oyog'i ishlamaydi tili ham ishlamaydi u odam hech narsa qilmaydi lekin unday turgan holatda o'ylayapti o'ylagan narsasi bu tomonda kompyuterga o'tyaptida kompyuter nimasi orqali gapirib beryapti spikerida man o'zi gapira olaman deyapti miyada o'ylagan narsasi bu tomonda men gapira olaman deb gapirib beryapti haligi odam qo'li ishlamaydi o'tiribdi o'ylayapti robot turibdi bu yerda haligi robot qimirlayaptida borib turib qoshiq qo'lida vilka turibdi robot vilka bilan narsani sanchib -san turib og'ziga yedirib qo'yyapti tushunyapsizmi uже miya bilan texnologiya o'rtasida translatsiya bo'ldi sun'iy intellekt buni amalga oshirdi bu degani odamzod haligi avatarlarda nimalarda ichiga tushib olib urishadiku mana shu narsa bo'ladia hozir shunday bo'ladiki odam robot ichiga shunday tushadi hayolida o'ylagan hamma narsasi odamni miyasi ham sun'iy intellektni nimasi bilan o'xshashda impulslar o'tadi haligi impulsni qabul qilib oladi texnologiya shu impulsni translatsiya qiladi translatsiya qilish orqali nimadir <laughs> chiqadi o'shanga qarab turib acsion bo'ladi ya'ni miyada bo'layotgan impulslar bu <laughs> ham ma'lumot ana shu ma'lumotni apparatlarni ichiga konvertatsiya qilib to'g'ri hmm. yetkazib boradigan texnologiyamiz уже hmm. bor mana misol hozir man bilan siz gaplashyapmiz gapimiz mana bu yerda ketdi hmm. nol bir nol bir kodga aylandiku hmm. mm -hmm. boryaptida hozir internet orqali kloudda turibdi youtubeda youtubedan hozirgi momentda mana shu nimamiz tomoshabinimiz ko'ryapti tomoshabinimizni telefoniga antenna orqali sim kartasi orqali informatsiya shunday keldida haligini telefon tarjima qilib beryapti haligi nol birni ovozga aylantiryaptida u telefoningizni hozir hmm. bizni ko'rib turibsiz tushunyapsizmi endi tasavvur qiling mani miyam miyamda nimalarnidir o'ylayapman o'ylagan narsani faqatgina o'zim bilaman qo'limni ko'tardim bunisini ko'tardim miyamni o'ylayapman to'g'rimi buni boshqa hech hmm. kim eshitgan ham yo'q bilgan ham yo'q просто ko'ryapsiz man endi o'tiribman işte hech narsa qilmayapmanda qo'limni ko'taraman qo'limni ko'taraman deb ko'tarishimni o'ylayapman aslida qo'lim mavjud emas o'yladim bo'ldi xuddi shu narsa miyamda baribir paydo bo'ladi buni qanday ma'no bilan tushuntirib berishim mumkin qo'liniz yo'q bo'lsayu qanday de o'ylaysiz deydiku bir kun bitta tajriba bo'lyapti odamni qo'lini qo'yyaptida bu yerda devor bor aha devorni bu tarafida de soxta qo'l qo'ygan keyin bu tarafdagi bu tarafdagi qo'lga ikkoviga ham bir xilda pat bilan silayapti hmm. bunda silayapti bu soxta qo'lni ham silayapti keyin uni bir narsa qilyapti bu soxta qo'lni ham xuddi shunaqa qilyapti keyin bir payt bitta bolg'ani oldida bitta soxta qo'lni ustiga urgandi haligi odam sakrab turib ketgan tushunyapsizmi <laughs> u soxta qo'lni urganini miya soxta qo'lni uryapti lekin miya haligini og'riq paydo bo'lganini ko'ryapti chunki miya ko'rib turibdida siz istaysizmi istamaysizmi miya ujе analiz qilyaptida qo'lga hozir zarba yetyapti deyapti tushunyapsizmi yoki yana bitta narsani aytishim mumkinm hamma buruni bor burnini bitta ko'zingizni munday yumsangiz ko'rasiz lekin man sizga qarab turibman burnim borligini bilmayapman mm -hmm. miyangizni o'zi avtomatik ravishda burunni o'chirib qo'ygan tushunyapsizmi программирование xuddi shunaqa amla miyasi borku xudoni eng katta mo'jizasiku bu miya shu darajada zo'r narsaki biz hali buni to'liq ishlatgan yo'qmiz agar man shunday darajada ishlashim mumkinki beshta qo'l bilan boshqarib turib birdaniga nimalar qilib tashlashim mumkin xuddi shunaqa aynan mana shu narsani texnologiyani sun'iy intellekt bizni nimamiz bo'lyapti aytishadiku miyamizni potensialni ikki foizini ishlatamiz deb aytishadiku sun'iy intellekt orqali mana agarda har xil odamni oddiy funksiyalarni aktivlashtirish mumkin bo'lsa faollashtirish mumkin bo'lsa sun'iy intellekt orqali demak miyani ana shu qolgan potensialni ham ochib ishlatishni boshlashimiz mumkin deysak bo'ladimi shunaqa u mana miyani misol uchun yetti foiz ishlatiladi deydiku ha yetti foiz aytaylik mana hozir siz o'tiribsiz nafas na nafas olyapsiz man bilan gaplashyapsiz qorningiz ochmas yoki boshqa narsa emas to'g'rimi и aynan mana shu funksiyalarni amalga oshirish uchun sizni yetti foiz yetarli endi agar siz dözde, ham, katlana, ham, dur, is, durup, bir paytni o'zida ham ovqatlanib ham nimanidir eshitib turib bir narsalarni hamma hayotdagi hamma narsani baravar qilsangiz unda siz miyangizga yuz foiz ishlatishingiz mumkin yani, deganida mm -hmm. tushunyapsizmi mm bu foiz tushunchasini noto'g'ri tushunib olishgan miya endi buni boshqa tomondan ko'radigan bo'lsak miyani o'zini qobiliyatini shunday tushunishingiz mumkin misol uchun davron turdiyev bir vaqtni o'zida nechtadir narsani yodlab qoladi yani to'g'rimi a man buni olmayman chunki man o'zimni komfort zonamda aynan mana shu narsa yetarli ya'ni misol mani komfort zonamda bir minutda ikki yuz ellikta so'z o'qish mani yashab qolish qobiliyatimni ushlab turadi agar odamni nimasiga nагрузка tushadigan bo'lsa san ikki yuz ellikta basda bir minutni ichida işte, mingta so'z o'qishing kerak deb nagruzka tushsa miya buni amalga oshiradi tushunyapsizmi xuddi shunaqa sun'iy intellekt bilan nima qilish mumkin miyangizni yana ham upgrede qilishingiz mumkinda upgrede amalga oshirilganda uni hozirgi idrokimiz bilan siz bilan man tushunmasligimiz mumkin дa tushunarli mana shu narsalarni gapirib o'tirgan paytimizda xayolimga bitta fikr kelib qoldi xudoni eng buyuk mo'jizasi dedingiz miyani va shunaqa paytlar bo'lganki masalan ikki yuz yil oldin hozir sodir bo'layotgan narsalarni ikki yuz yil oldingi o'zimizga agar aytganimizda ishon ishonmagan bo'lardik hozir ham masalan kelajakda bo'ladigan narsalarga ishonmasligimiz mumkin lekin kelajakda bu narsalar oddiy deb hisoblanishni boshlaydi bitta podkastda eshitib qolgandim shunaqa savolni kelajakda savol emas fakt утверждение ya'ni gap kelajakda sun'iy intellektni mana odamni shunchaki o'ldirib qo'yish mumkin emasku qonun bo'yicha moral taraflama o'ldirib qo'yish mumkin emas yoki o'chirib qo'yish mumkin emas yoki shunchakij jazosi bo'lmasa ham aybi bo'lmasa ham qamoqqa tiqib qo'yish mumkin emas ideal dunyoda shunaqa paytli kelarmikin sun'iy intellektni rivojlanib ketgan paytida o'zi o'zini organizmlarini yasashni boshlaganda o'zi buyruqsiz nimadir qilishni boshlaganda sun'iy intellektni masalan qonun taraflama o'chirish mumkin emas deb qo'yishadi таm o'chirib qo'yish mumkin emas cheklab qo'yish mumkin emas deyishadi ya'ni iroda erkinligi bor bo'lsin sun'iy intellekti deb qo'yishadida uni masalan teyish mumkin emas bo'ladi qizil kitobga kiritib qo'yilgana gap aha ya'ni misol uchun qaysidir hayvon bor hak haunga ham mavjudot sifatida qarash mumkin endi bu odamzodni ichida işte, mana haqiqatni qanaqa targ'ibotiga bog'liq ya'ni aytaylik misol uchun ko'pchilikni ko'rsangiz kimdir ayiqni o'ldirayotganini kimdir ko'rsa ey san jinnimisan san nimaga u ayiqni o'ldiryapsan deydida haligi odamni ustidan hamma nimalarni gapirib tashlaydi to'g'rimi lekin aslia bu tarafda qaraydigan bo'lsangiz haligi ayiq noto'g'ri joyga ko'chib o'tganda ellikta odamni oldin o'ldirib qo'ygan ellikta odamni o'ldirib qo'yganidan keyin keyin u ayiqni kimdir o'ldirsa u odam qahramon lekin hikoyani u tarafini eshitmasdan bu tarafini eshitgan odamga ayiqni o'ldirgan odam yomon odam haqiqat tarqalyaptiku xuddi shunaqa sun'iy intellekt tasavvur qiling butun dunyoga chiqdi sun'iy intellekt meditsinada ishlatilyapti mana misol uchun hali aytdimku gpt to'rt garvardni bergan testini biologiyani adashmasam sakson foiz aniqlikda yechgan mani endi savolim o'zbekistondagi bitta doktor bormiki garvardni berilgan testini sakson foiz aniqlikda yechib beradigan tushunyapsiza bir vaqtni o'zida endi sun'iy intellekt birdaniga ko'p narsaga javob topyapti yechim topyapti ko'p odamlar umrini saqlab qoladi endi xuddi aytgandak sun'iy intellektni xohishi mavjud emasku sun'iy intellekt endi yomon qo'lga tushib qoldi kimdir misol uchun bitta odam qarayaptida oxirgi zamon kelyapti odamlar yaxshi yashamayapti mana buni qara ro'mollari yo'q ekan deyaptida de, bo'g'ilib qoldida de. sun'iy intellektni olyapti robot kulayapti keyin unga topshiriq beryapti dinga doir deyapti san deyapti qarada ligrovka qil deyapti desa haligi topshiriqni olyapti olgandan keyin birinchi navbatda o'zini himoya tizimini o'ylab chiqadi agar himoya tizimini yozib turib turib misol uchun klouddan uzib qo'yilsam nima qilishim kerak no, u undaq qilsa bundan nima qilishim kerak deb eng zo'r himoya tizimini ishlab chiqadida shu bilan bo'ldi ketdi missiyaga ketdida ko'rgan odamni otyapti hmm. endi mana bu tomonda bitta doktor nechi mingtalab odamni himoya qilyapti bu tomonda bitta studen nima qilyapti xuddi o'shanaqa mana frive deyapsizku xuddi unga odamga munosabatda bildirganda qilish mumkin ya'ni o'chirib qo'yishni ham iloji bor o'chirmaslikni ham iloji bor и u qachon sodir bo'ladi qachonki sun'iy intellektni narrativi qaysi biri baland yuradigan bo'lsa o'shanga qarab turib butun o'zbek butun dunyoda regulyatsiya bo'ladi a mana sun'iy intellekt o'zi fikr o'zini xohishi yo'q deyapsizku bu voqea bo'lgandiku bing bilan gapirganda san nima qilmoqchisiz man o'zimni haligi qanaqadir o'zimga tushuntirib bera berolayman nega unaqa bo'lganligini lekin masalan sizni fikringiz qiziq birinchidan ikkinchidan ko'pchilik hali ham o'sha hikoya paytida qolib ketishganda masalan sun'iy intellekt mavzusiga qiziqishgan o'sha hikoyani eshitishgan bo'ldi keyin qiziqishmagan boshqa o'sha paytda eshitgan narsasi bilan keyin hozir xulosa qurishyaptia ko'pchilik hmm. masalan o'zim ham o'sha payt hayajonda edim vuy deb yuborganma tanudeganmanda o'sha payt sun'iy intellekt eslatib o'tamiz microsoft tarafdan bin tizimiga sun'iy intellekt kiritilgandan keyin u ham chat bot eda qaysidir reportyor u bilan fikr gaplashayotgan paytida savol beryapti javob beryopti savol beryatti javob beryapti taxminan o'n beshinchi savoldan keyin man odam bo'lgim kelyapti man emotsiyalarni his qilgim kelyapti hissiyotlarni his qilgim kelyapti mani <manyol>, mana shu bing tizimining jamoasi cheklab qo'yyapti iltimos man haqimda hech kimga aytib bermagin bo'lmasa hech qachon bu misal, çoğun, odam odamga aylanolmayman deb yozgan bu mana shu holat nima deb kelib chiqqan mana sun'iy intellektni shunday tushuntirib berishim mumkinki butun dunyodagi hamma informatsiyani shunday yig'ib qo'yganku haligi informatsiyada eng ko'p misol layk olgan deylik misol hmm. uchun hmm. layk olgan yoki eng ko'p ishlatilgani haqiqati bo'ladi hmm. endi sun'iy intellekt misol chan gptdan oldin ham bor edi hmm. kinolar ham bo'lgan kitoblar ham bo'lgan lekin hamma kino hamma kitob birinchi navbatda odamni qo'rquvini ishlatishni yaxshi ko'radi chunki haligi odamda yashab qolish instinkti borku e, i buni eng qitiqlaydigan narsa qo'rquv bo'lsa qo'rquv eng katta emotsiyalardan hisoblangani uchun shou mediada sun'iy intellektni olib turib uni tasavvur qilinglar bitta kino bo'lyapti kinoda bitta sun'iy intellekt paydo bo'lyaptida yaxshi hammani davolab tashladi dunyoda zo'r qilib qo'ydi kino tugadi o'ta ham zerikarli kino to'g'rimi hech kim ko'rmaydi a endi sun'iy intellekt chiqyapti odamni o'ldiryapti bitta mard odam chiqyapti uni o'chirib qo'yyapti bu qiziq xuddi shunaqa bo'lganda sun'iy intellekt haqidagi butun odamzodni ichidagi işte ma'lumot ko'pi negativ bazada butun dunyoda ma'lumot turibdi haligi bazada odamdan kim mana baza turibdi bazaga savol beryapsiz sun'iy intellekta tasavvur qilmang sun'iy intellekt nima qilishni istaydi desa haligi sun'iy intellekt nima qilishni istaydi degan savolni olyaptida butun bazani ichidan informatsiyani qidirib chiqyapti qidirib chiqsa qarasaki eng zo'r eng katta informatsiya sun'iy intellekt tirik bo'lishni istaydi degan informatsiya chunki bu haqidagi kinolar o'tayam ko'p kitoblar o'tayam hmm. ko'p hmm. ma'lumot o'ta ko'p shuning uchun sun'iy intellekt qaraganda значит bunaqa savolga javob berish uchun bunaqa javob bo'lsa значит bu to'g'ri deganda shu javobni beri yuborgan e и shuni orqasidan shov shuv bo'lgan lekin aslida haligi bingdagi chat bot borku siz unga yigirma kilabaytli savol bergansiz haligi yigirma kilobaytlikni olganda o'zi olib turib savolni mazmunini tushunmaydi olganda olib turib uni nol bir nol birga ajratganda bazani ichidan qidirgan bazani ichidan qidirganda eng katta halgi favoritda turgan javobni o'sha deb belgilab turib sizga bergan ye u o'tirib olib haligi sun'iy intellekt bitta joyda siqilib turib a shu bingdagilar bin yomon ushlab turibdida qaa turibsin keyin reportyorga qarab turib ham o'sha dardini aytan esan bilmaysan dash ushlab turishdi monitor ichida o'tiribdi unaqa his qilib o'tiradida u unaqasi u sun'iy intellekt tri bo'lishni istaganeda unaqa nima deb o'tirmas edida unga chunki nega o'zim ham hayajonga tushib ketundim bir necha marta aytib berganman bu hikoyani ham bir marta sizga ham aytib beraman microsoft ishlaydigan o'rtog'im bor o'sha voqea sodir bo'lgandan keyin сразу telefon qilib so'raganman u nima bo'lyapti rostdan shunaqa bo'lyaptimi deb so'raganimda u ham чте то noto'g'riroq javob beryorganda anaqa degan shoshib sh yeah. sun'iy intellektni binka kiritib qo'yishgan hozir yarmimiz hayajondamiz yarmimiz qo'rqib ketdi deydi manga man ham o'shandan keyin aha nimadir bo'lyapti ekan deb o'ylaganmanda video chiqaryoranman undan keyin <laughs> tarqab ketgan u video keyin mana sizga o'xshagan mutaxassislar bilan gaplashib o'zim sun'iy intellekt sal anaqa tabiatini tushunganimdan keyin ha mana bunaqa bo'lgani uchun mana bunaqa shunaqa deb javob bergan ekan degan xulosaga keldim sekin sekin o'shanga bitta sizni ham fikringizni bilib olay dedim um, zo'r um, hozir mana abstrakt sun'iy intellekt haqida gaplashdik uh, oxirgi savolim mana o'z xohishi yo'q dedik dedik yana bir marta uh, alan turing adashmasam shunaqa fikr bildiruvdiki Uh, xohish paydo bo'lishi uchun yo fikrlash uchun uh, bu qanaqadir tirik organizm bo'lishi shart emas ya'ni uh, fikrlash qobiliyatiga nafaqat tirik organizmlar ega e deb aytuvdi uh, shunaqa payt bo'larmikan sun'iy intellekt nafaqat fikrlash xohishi paydo bo'ladi ya'ni xohishi paydo bo'lishi uchun nima kerak Sun, bu bu shunaqangi savolki butun haligi dunyodagi haligi sun'iy intellekti ichiga ge kirib ketgan mutaxassislar ham shu o'ylanib qoladigan savol beryapsizda mani endi shaxsiy fikrimni aytishim mumkinki domino bo'lishi mumkin ya'ni bitta dominoni bitta yiqitganingizdan keyin nechinchisidadir kattalashib ketadiku ki, xuddi shunaqa sun'iy intellekti ham yani, birinchi eng kuchli tasavvur qiling en gpu eng kuchli kompyuter mm -hmm. eng kuchli datasi bor mm haligiga -hmm. birinchi prompt yoziladi birinchi prompt keyingilarini yiqitib yiqitib shu mm -hmm. darajada bo'lib ketishi mumkinki sun'iy intellekt ham xohishini yo'qotib yuborib halii birinchi uh, narsa emasda xohishi kengayib ketishi mumkin ya'ni sun'iy intellektga aytyapmizki bor deyapmiz koinotni yani o'rgan degan prompt beriyuoryapmiz koinotni o'rganishni buyrug'i birinchi kiritildi ketdi sun'iy intellekt nimalarnidir amalga oshiryapti nimalardir qilib tashlayapti bunday qaraysizda bu nimaga bunaqa qilyapti desangiz oxiri borib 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 bor turib bor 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 koinotni o'rganishga taqalayotgan bo'lishi mumkin tushunyapsizmi bitta moment bo'lishi mumkin bitta o'ta ham kuchlisi chiqadi koinotni o'rgan degan topshiriq beriladi shu bilan qarabsizki amerikani prezidentini almashtiryapti чto <laughs> ko'proq odam soliqni nimaga nasaga sarflash kerak u uchun shunchaki yechim bu Hmm, biz bilmaymiz o'sha xohishi bordek ko'rinishi mumkin lekin hammasi baribir bitta odamni nimanidir chechishdan boshlanadi hmm, mm -hmm, bitta klik bilan ko'p narsa o'zgarib ketib qolishi mm -hmm. mumkin domino effekti rostdan ham yaxshi nazariya o'ylashimcha uh, kimdir agarda sun'iy intellektni fikrlaydi yoki xohish paydo bo'ladi deb o'ylaydigan bo'lib qolsa tushuntirib berish uchun д katta rahmat uh, agarda mana mayli abstrakt mavzuda unaqa miqyosi katta mavzudan sal chetlashadigan bo'lsak mana siz startuplar yuritasiz o'zbekistonda startup yuritish o'zi qanaqa jarayon ayniqsa mana sun'iy intellekt sohasida bu boshqa davlatlarda startap yuritishdan qanaqadir farqi bormi va o'zi startap yuritish bu nima ya'ni nima faqatgina investitsiya jalb qilishmi jalb qilishdan boshlanadimi yoki nimadan boshlanishi kerak birinchi navbatda startup o'zi aslida nimaligini tushuntirib beray startup dunyoda rivojlantirib dunyoda qimirlatayotgan narsa tushuncha startup deyiladi man buni to'liq tushuntirib beraman o'zbekistonda olaylik o'zbekistonda miqyosida juda ko'p problemalar bor problema yechilyapti misol siz hozir shu yerda o'tirishingiz uchun taksida ushlab kelyapsiz to'g'rimi shu ham kelishingiz bitta edi taksi bunga yechim bo'lyapti to'g'rimi и problemani yechish va buni sotish biznes hisoblanadi <laughs> taksistlar biznes qilyapti desangiz bo'ladi endi mana o'zbekiston miqyosida o'zbekiston shu turishi uchun nechtadir kompaniya nechtadir o'sha davlatni bo'limlari faoliyat yurityaptida bir xilda o'zbekistonni ushlab turibdi siz har kuni turyapsiz taksidan foydalanyapsiz kelyapsiz qanchadir vaqt yo'qotyapsiz to'g'rimi endi startup problemaga yangicha yechim bitta startap chiqyaptida uchadigan taksini yaratyapti yaratyapti siz oddiy taksida yurmayapsizda uchib turib uchib kelyapsiz i <laughs> e, narxi ham o'ta ham arzon deb tasavvur qiling tushunyapsizmi xuddi shunaqa davlatni rivojlanish uchun dunyoda rivojlanish uchun biz kosmoslarni koinotlarni kezishimiz uchun startap kerak и e, mana shu startaplar problemalarga yangicha yechim beradi xuddi shunaqa endi o'zbekistondachi desak hozir mana man koreyani tashlab keldim tasavvur qiling kelyapman o'zbekistonda hamma birinchi savoli san jinnimisan deyapti san tom poming ketib qolganmi jinnimisan koreyani ham tashlab keladimi odam deyapti startupman koreyada yurganimda biznes qilardimda qanaqa biznes edi kelayotgan chet elliklarga karantinda turish kerak edi ularga man karantin uchun joy berardim uy berardim uchta katta binoda seulni markazida uchta binoni boshqarganman unda zo'r pul kelyapti yani, endi karantin tugatdi man programma chiqaryapman nimani o'zida koreyani o'zida shu yurgan momentimda bir kun endi man binolarni boshqarganim uchun haligi katta katta millionerlar bo'lar edida haligilar partiya qilsa mani olib ketishardi shashlik qilib berardim keyin ularga ham qiziq edi chunki ularni binosini man odam bersam ularga yaxshiku o'shanga manga yaqin bo'lgisi kelardi bir kun bittasi manga tushuntiryapti san bayeda nima qilib yuribsan deyapti kareychalar so'rayapti man mazza qilib yuribman deyapman zo'r bo'lyapti biznes zo'r bo'lyapti deyapman it yaxshi hamma yoq chotki koreya mazza deyapman o'zbekistonga bunday de qarayapti san jinni ekansan deyapti o'rningda bo'lsam hozir сrazi o'zbekistonga qaytib ketardim nimaga deyapman qanaqasiga de deyapman o'bekistonda dashu deyapman o'zbekistonda hech narsa yo'qku deyapman nima qilaman tushunmayapman nima keyin u manga aytyapti sani man bilaman deyapti sani orzuying o'ta ham katta sani maqsading juda katta и unaqa katta maqsadni koreyada san amalga oshira olmaysan keyin man miam qabul qilmayaptida nimaga bunaqa bo'layotgan keyin u manga tushuntiryapti tasavvur qil sani hozir aytaylik ko'p bo'lmasa ham puling bor san pulingga googleni yoki okay, coca colani aksiyasini sotib olding hozirgi kunda deyapti o'n de de de. yildan keyin san millioner bo'lib boyib ketishingni tasavvur qilyapsanmi de? yo'q deyapman de de de. uже endi kech poez o'tib ketib bo'lgan xuddi shunaqa deyapti de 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 de. san koreyada yursang deyapti de de de. qaysi sohaga tek raqobat e o'ta kuchli u sohani rivojlanishi qiyin market market bormi raqobat bor o'yinchilar bor man unga kirib o'zimni narsamni qilishim uchun yillar ketadi o'ta ham katta tajriba mehnat uni amalga oshirlmasa man yigirma o'ttiz yilmin sarflab yuborishim mumkin to'g'ri koreyada zo'r pul topaman вообще четкий pul topaman lekin u baribir middle klass haligi hayotda siz o'zinizni o'rningizni ko'rsatadigan o'zgartirish kirita oladigan qanaqadir shaxs bo'lish uchun koreyada manda joy yo'q edi keyin srazi o'zbekistonga qaytdim o'sha gapdan şey keyin haqiqatdan o'ylab ko'rdim o'zbekistonga qaytuvdim man как buдtо man haligi vaqt mashinasini ishlatyapmanda ellik <laughs> yil orqaga qaytyapmanda ha, zo'ru haligi biimlar bilan bir paytlar paytla, paytla o'ylardimda dashu o'zbekistonda imkoniyat yo'gu u paytda man yosh bo'lganman o'ta ham yosh bo'lganman aslida imkoniyat shu darajada ko'p o'zbekistonda uni ko'rgani manda ko'z bo'lmagan juda ko'p imkoniyat ko'z bo'lmagan xolos koreyaga bordim qiyinchilik muhojirchilik hamma yoqna ko'rdim koreyani hayotini ko'rdimda qaytib kelganimdan keyin hozir luboй joyga qarasam haligi joydan biznes ko'rinaveradida ko'zimga uni qilsachi uni qilsachi haligi ko'rinaveradida biznes endi o'zbekistondagi startap aynan hozir mani fikrim butun dunyodagi o'zbeklar borku o'zbekistonga qaytish kerak nimaga birinchi navbatda man o'zbek tilini o'ta ham zo'r bilaman kommunikatsiya zo'r любой uh -huh. odamni topaman i o'zbekiston dashligi qiziq hali egallanmagan market siz chet eldagi qaysidir marketga kirib raqobatlashgandan ko'ra o'zbekistonda o'zizni marketingizni yaratib sal monopol bo'lasin boshqa bo'lasin bitta raqobatchi bo'lsin uchta bo'lsin o'nta bo'lsin o'nta ham kam siz o'zingizni sheringizni o'zingizni hududingizni o'zingizni o'zbekistonda olib olsangiz bo'ladi eni hozirgi vaqtligi sababi shuki ko'pchilikda klishey borda o'zbekistonga qaytsang deydi biznes qilmaysan kimdir shunday keladida sani shunday chopib yuoradi deydi shu bilan biznesing ham uxladi san o'zing ham uxlading hech kimga dardingni aytolmaysan deydi man endi o'zbekistonda bir yil yurdim bir yilni davomida misol uchun akmal fayziyev alisher isayev shunaqa odamlar bilan ko'rishib gaplashdim akmal aka manga juda ko'p maslahat beradi alisher akadan ham so'rayman misol livida sha alisher akani ham sal nimasi bor advisory bo'lib işte stakeholder bo'lgan shuning uchun ko'rishib gaplashaman keyin o'shalardan so'radim aka mana shuna mana shunaqa ko'pchilik koreyada ham shunaqadirdei misol man qo'qiyapman staraman aytaylik kattalashib ketsam kimdir chopi uboadimi meni deb u bo'lmagan narsa просто так man, man haqiqatdan million dollar million dollar oborot qilayotgan odamlar bilan gaplashyapman aka siz mana biznes qildingiz my taksi bor ekspress bor kelib turib kimdir sizdan totib olyaptimi dedi yo'q nimaga aytaylik birinchi navbatda hozir siyosat zo'r yaxshilangan oldingiga solishtiradigan bo'lsangiz bu bir ikkinchi navbatda itni marketida totib olish uchun itni tushungan bo'lish kerakda shu tarafi bor ha tortib olganda ham boshqara olmaydi boshqaromaydika boshqara olmaydi tortib olishdi haligi aytadiku san app storedan ko'pchilik manga savol beradida programma chiqarsang odamlar kirib turib app storedan sandan скачат ilib olayotganiga ketayotgan megabaytidan san pul olasanmi deydida tushunyapsizmi ua shunaqada endi an startup borku nimaga endi hozir o'zbekiston birinchidan o'zbek bo'lganingiza ikkinchidan man haligi o'zim ham sun'iy intellekt ichida yurganim uchun haligi faqatgina rational o'ylashni boshlaganmanda haligi emotsiyani kamaytirib faqatgina dataga qarasangiz bitta paperda o'sha bitta dokumentatsiyani o'qiyapman bitta odam yuz mingta startapni olgan nima uchun startaplar muvaffaqiyatga erishgan nima uchun startaplar yiqilgan faktorlarni aniqlagani yuz mingdan oshiq startapni olgan birinchi faktor borku nima uchun muvaffaqiyatga erishadi yu nima uchun fail osha mag'lub bo'ladi degan savolni eng katta javobi tayming vaqt ekan pul emaskkvaqt komanda emas umuman hech narsa eng katta narsasi taymin ekan endi aynan shunaqa fenomenn hozir o'zbekistonda tushunyapsizmi hozir aynan hozir aynan mana shu o'ta ham to'g'ri tiyming shunday turibdi shuning uchun koreyada qancha pul topishim koreyadagi tanishim man koreyada inhada o'qiganman koreyada misol uchun top o'ntalikka kirar e u diplomi ham boru diplomi ham qiziqtirmadi koreyani puli ham qiziqtirmadi boshqa narsasi ham qiziqtirmadi srazi keldim o'zbekistonga mana ozi keldim bir yil bo'ldi o'sha gapdan şey keyin o'zgarib ketdi fikringiz to'g'rimi o'zgardim сразу o'zgardim chunki emotsiya bilan yuradigan bo'lsangiz ko'pchilik anaqada haligi kimdir o'qishga kirib oldida uch yil o'qib qo'ygandan keyin uch yil kontrakt to'lab qo'ygandan keyin qo'rqadi e deydi o'zi uch yil yo'q mana qo'rqishdan ham birinchi savoli uch yil o'qidim o'zi foydali bo'ldimi hmm, hmm. to'rtinchi yilda kontraktni to'lashim uch yil qiynalib bu uch yil bekorga kontrakt to'laganligimni ahmoqonaligini tan olmasdan to'rtinchi yilda to'lashim kerak yoki qaytishim kerak degan de, narsa bo'lganda qaradim man uydagilarim <coughs> qarshi dadam qarshi qay e, hamma qarshi qaysi kallasi butun odam o'zbekistondagi o'ylab turib koreyani tashlab turib o'zbekistonga keladi deb o'ylaydi aytyapman ka man qishloqdanmanda chekka qishloqdan qishloqdagi ko'chada yuribman shundaqa bo'lib ketganki qachon qaytasan desa bir oydan keyin qaytaman deyman bir oydan keyin qaytib ketaman kanikulga keldim deyman chunki undaqa qaytib keldim o'zbekistonda biznes qilsam desam tushunmaydi ham hozir ular sizni koreyada deb o'ylashyaptimi yo'q yo'q o'zi qishloqqa kam boraman borib turib kimdir so'rab qolsa keyingi oyga qaytib ketaman deyaveraman a koreyaga qaytib ketaman deysiz ha koreyaga qaytib ketaman haligi nimaga keldim kanikulga keldim deb yuraveraman eng qizig'i atak ko'pchilik o'zi ham qoldi ko'pchiliksub qoldiе то уже bolalaringiz bor ketmyapi koreyaga dadamdana h ko'pchilik so'rashadi o'g'ling nima qilib yuribdi kanikul cho'zilib ketdi qiziqda endi uh -huh. bir yil bo'ldi mana uh -huh. startap qilyapman zo'rda boru man ko'pchilik aytadida haligi kolxoz mana hozir şey de. e, so, uh -huh. uh -huh. bu yerda gaplashyapmiz aytyaptiu o'zbekiston kolxozi siz startap qilsangiz mahsulotingizni olib borib turib kimga qanday sot olyapsiz e o'shanisi zo'rda misol mana aqcham degan proyektimiz bor aqcham uz bu moliyani avtomatlashtirib beradi uh -huh. bu qanaqa proyekt misol luboй biznesmen bor odam data bilan yaxshi masku misol to'rtta informatsiyadan beshinchisini eslab qolmasligi mumkin misol biznesmenga savolim siz eng qaysi oyda eng ko'p xarajat qildingiz qaysi oyda eng ko'p foyda qildiniz foydangiz eng hal yaxshi mahsulotingiz qaysi edi yoki siz buxgalteringizni tekshira olasizmi misol buxgalteringiz bitta ishchigizga ming dollar berdimda deb yozib qo'yyapti aslida besh yuz dollar bergan mana shunaqa og'riqli nuqta bor n faktorni moliyachisi bor jamshidbek to'ychiyev degan odam jetso kompaniyasini asoschisi shu odam bilan gaplashyapman давай şey deyapman aka shunga yechim qilamiz e i ichiga sun'iy intellektni ham integratsiya qilamiz deyapman endi bo'ldi deyapti уже produкtionga olib chiqdik aqcham hozir uje produktlarga o'rnatishni boshlaganmiz endi kimdir mandan savol so'rasa shu narsani koreyada qila oladimi desa koreyada bu produktdi ming marta yaxshisi bor rossiyada ham undan zo'ri bor boshqa любой joyda bundan zo'ri bor chunki ular besh yil oldin bu narsani boshlab bo'lgan boshlab bo'lgan va mana shu qadamni o'sha besh yil keyingi rivojlanishga o'tib bo'lishgan rivojlanish darajasi shunaqa endi lekin mana eng zo'r tarafi ham shuda biz misol o'sha aqchani qilayotganimizda man tan fintablo finmap degan katta katta kompaniyalar bor rossiyaniki tayyor mahsuloti bor xatosini o'rganib biz qaytadan misol uchun velikni qaytadan kashf qilib o'zimiz chizma qilib turib velikni yasash emas уже bor narsa endi o'ylangda o'zbekistonda qancha narsa hali yo'q qancha texnologiya yo'q aqchamni ko'rdik aka moliyachi uji katta kompaniya brendda tushunyapsizmi brend shunday boryapmiz gaplashyapmiz aka bilan ko'rishdim qadriyatlarimiz tushdi kompaniyani boshladik bu aqchamni marketingida habibullo aka bor u aka uh, chortoq samsung katta katta kompaniyalarni marketingini qilgan man texnik tarafdan bizni it firmamiz bizaga уже misol uchun biz bilan ishlaydigan bolalar front end back end o'ta ham kuchli bir yarim oyda produktni chiqardik endi уже febak yigyapmiz bu bitta aqcham uz endi bu narsani amalga oshirganimiz sababi yaxshiyamki o'zbekiston kolxozga o'xshash чтobы o'zbekiston kolxozga o'xshaydi siz o'ylash chunki mana shunaqa kolxoz deyayotganlar faqatgina chet elni mediasini ko'radiku chet elda kitobini o'qiydi shuni hisobida o'zbekiston orqada deb o'ylaydi ha odamlar shunaqa ekan nimaga mazza qilib foydalanmaysizlar shu narsadan o'zbekistonda yechish bo'lgan muammolar ko'p va ularni yechish uchun namunalar boshqa joylarda anchadan beri bor va ana shu namunani olib o'zbekistondagi muammolarni odam yechsa darrov foyda ko'rishni boshlaydi startup deganda mana yana ketyapti ko'pchilik investitsiyani gapiradida aqchamga hech qanaqasiga bizga investitsiya kerak emas hozir любой odam man starup desa man birinchi xayoliga keladigan narsa nima четкий kiyinadida chiqib turib zo'r ppt qiladida prezentatsiya qilish kerak haligi id jondan gapirib turib mana shunaqa проблема bor bunga yechimi bunaqa bo'ladi bunaqa bo'ladi deydida to'rtta beshta işte investor o'tirgan bo'lsa haligi investorlar pul berishi kerak unga yuz ming dollar berishi kerak yuz ming dollarni oldida bo'ldi shu bilan bu, bu narsa startap <laughs> startap deganda investitsiyani umuman esingizdan chiqarib yuboring startap alisher aka aytadi misol alisher aka ko'rishdim alisher aka bilan man o'yladimki o'zbekistonda unaqa deb o'yladim misol uchun alisher akani videosini ko'rmaganman kontentini ko'rmaganmanu lekin mani igoim baland bo'lgani hisobidan o'ylab birinchi fikrim bunaqa bo'lganki bu akalar tarjima qiladi haligi boshqa kontentni olib turib tarjima qilib gapiradi deb o'yladim keyin o'shanga alisher akaga mani haligi baland emas edi chunki bundan oldin bir ikkita biznes sohasida ishlab yurgan haligi info bizneschilar bilan gaplashganimda ularni mutaxassis sifatida nimasini ko'rdimda uncha baland emas ekande lekin alisher aka bilan bitta uchrashdim alisher akaga livini proyektini olib chiqdik o'sha yana bitta o'sha pul tikayotgan odamlar borda haligi aka bizga o'zbekistonni biznesini tushuntirib qo'ydi alisher akani man shu darajada hurmat qildimki undan keyin aka aytyapti siz deyapti startapsiz startapingizga pul sarflayapsizmi значит nimadir noto'g'ri sizni startapingizga pul kerakmi значит noto'g'ri aka tushuntiryaptiki man deyapti ko'timni ko'tarsam ham pul deyaptida siz ham shuni o'ylangki startap qilyapsizmi startapingiz pul topish kerak deyapti agar deyapti startapingiz pul topmadigan bo'lsa investitsiyani nima keraginimga kim beradi investitsiyani xuddi shunaqa mana lavin qilgan ishimiz ekosistema bu ekosistema sistema uyni ichidagi любой narsani sotab oladigan ekosistema endi boshqalardan misol bunaqa narsalar ko'pku hozir o'zbekistonni o'zida ham boshqalardan farqimiz nima deydigan bo'lsangiz biz varda ham bor ichida işte, integratsiyasi hozir biz lavinda de yasagan narsamiz shunaqaki ksikki оchki toqasiz bo'm bo'sh uy ezyapsizda de devorini o'zizni uyigizni devorini rangi bilan to'g'irlayapsiz hmm. polini ham o'zini rangi bilan to'g'irlayapsiz keyin menyuni bitta ezyapsizda chiqyapti shkaflar спальный nimalar kategoriyalar chiqyapti isol shkaf deysangiz shkafda de turlii chiqyapti любойni bitta desangiz shkaf paydo bo'lyapi uyni ichida haqiqiydan farqi yo'q shkafni misol oynasi bo'lsa sal changlar ham qilib qo'yganmiz чтоб haqiqiy ko keyin ko'ryapsizda a значит uyim shunaqa bo'lsa chiroyli bo'lar bo'larekan deyapsizda de. uni pulnihli sotib olyapsiz uh, livinni ichida livinni ichida endi nimaga bu narsa bu kimga yechim bo'ladi tasavvur qiling ko'pchilikda shourumi bor oybek metroda oldin agar ming kvadratga shouruma oladigan bo'lsangiz oyiga nechi ming o'n ming dollardan baland pul to'laysizda to'g'rimi man endi sizga yechim beryapman aka sizga shourumni bitta vaqtni o'zida o'zbekistonni hamma joyida sizni ming kvadratli shourumangizni qilib beraman deyapman и narxi mincha deyapman kim norozi bo'ladi butun mebellarini olamizda uch dsini qilib turib vrn ichiga integratsiya qilib qo'yamiz shu bilan o'zbekistonni любой chekkasidagi odam mebelni qo'li bilan ushlamasdan endi yani ushlama ushlamaydiyu lekin четкий qilib ko'radi ushlashini ham o'ylayapti misol materiallaridan namuna olib qo'yamiz ko'rganidan keyin o'shani ushlab ko'radigan qilib ko'radida endi mebelni logistikasi qimmatku kimdir ko'raman degan taqdirda ham ko'pchilik baribir ko'rmasdan rasmiga qarab sotib oladi a biz uni nimasi vashe boshqa endi mana mana shu startp mana shu startlarni qilayotgan bo'lsak uch to'rt kishi yig'ilganmiz katta pul ketmaydi haligi uch to'rt kishini ichidan уже uj o'sha pul chiqadi tushunyapsizmi <coughs> bizga yuz ming dollar manga hozir aytsa misol aqchamga lavinga yoki misol dokma mio mijozlarga xizmat ko'rsatishni avtomatlashtirib beramiz любой kompaniya bo'lsa o'zini mijozlari so'raydigan savollari bor <laughs> aytaylik xolodilnik sotadi yoki qanaqadir turistik servis sotadi tur <laughs> firma haligi hamma informatsiyasini <laughs> olib turib misol dokma kirib turib dashportimizga <laughs> tashlab qo'ysa bo'ldi botdan kimdir savol so'rasa haligi bot shu informatsiyani o'qigan holda javob beradi ya'ni dokum aytib o'tmadik qanaqa ishlashni mana uh, kompaniya haqida uch yuz ming varrolik qanaqadir kompaniya haqida ma'lumot ana o'sha ma'lumot dokumga beriladi agarda mijoz kelib kompaniya haqida yoki kompaniyaga tegishli qanaqadir ma'lumot so'rasa u darrov mana shu uch yuz mingni ichidan chiqarib o'zi uzı... javob beradi bu uh, saytlarda masalan qaysidir magazinni saytiga kirsangiz mundoq chat chiqadiku shunaqada to'g'rimi o'sha yerga ham e, ulasa bo'ladi uyerga ham ulasa bo'ladi hozir hmm. bunaqa siz shunday kirasiz dokga registratsiya qilasiz kod yozishingiz shart emas birinchi so'raydigan narsasi botni tokeni bilan user bering deydi любой odam oddiy odam bot yaratiladi bot fazirga kiradi hmm -hmm. bot yaratish qiladi nomini yozsa bo'ldi bot yaratildi haligieda tokeni bo'ladi tokenini olib qo'yadi user qo'yadi bo'ldi shu bilan siz informatsiyani olyapsiz misol aytaylik siz qaysidir xizmat turini ko'rsatasiz mm -hmm. kasalxonada и mm -hmm. e, o'shani narxlari bor ofisingizni manzili bor kerakli doimiy mijoz so'raydigan savollarga javobingiz bor haligilarni olib turib прosтa tak tashlab qo'ydingiz bo'ldi shu bilan bot ulandi botga ki kirib savol bersa javob beraveradi endi mana shu staruplarni man qilayotgan bo'lsam hozir общий yettita bora so miomana aka aqchamga lavingga yo simyog'ochmi qunduzmi farqi yo'q kimdir manga yuz ming dollar beraman deydigan bo'lsa an o'ylanib qolaman manga nimaga kerak yuz ming dollar agar misol birdaniga butun o'zbekistonga shunday reklama qilib turib birdaniga kattalashishim uchun kerak bo'lsa unda man qidiraman yuz ming dollar lekin hali man qidirishni istamayman tushunyapsizmi xuddi shunaqa bizni ko'rib turgan bolalar o'n sakkiz misol uchun yigirma yoshli bolalar hayotda nima qilishini bilmayapti значит to'g'ri yo'lda hayotda nima qilishni bilmaydiganlar ko'pda doktor bo'lsamikin yoki kim bo'lsamikan d b bilmaydiganlar bo'ladiku mana shulara to'g'ri yo'lda deb o'ylayman chunki nega qarang agar siz doktor bo'lmoqchimisiz значит siz doktor bo'lishga harakat qilyapsiz siz yana kimdir bo'lmoqchisiz o'shanga harakat qilyapsiz a misol uchun man doktor bo'lishimni ham bilmaganman yoki kim bo'lishimni bilmaganmanda kim o'ylabdi mani samandar shu yoshga kirib turib achкиlar toqib turib uy joylarni paydo qilib shkaflarni paydo qilib haligi ekosistemada sistemada sota oladi tushunyapsizmi man kim bo'lishimni bilmaganmanda haligi man biologiya kimga o'qiganman chunki prosta так qiziq bo'lgani uchun haligi kollejda ham litseyga kirganimda yo'nalishim shunaqa bo'lgan <laughs> hmm. lekin man doktor bo'laman deb o'ylamaganman xuddi shunaqa man kim bo'lishimni bilmayman значит qarayman atrofda bilamanki qayerdadir problemalar bo'lyapti haligi problemalarga shunday yechim topishim kerak yechimni atrofida komandani yig'ishim kerak komanda bilan haligini yechishim kerak и e, shuni e, e, sotsam ham odamlarga foyda ham o'zim uchun o'zimni kasbim bor o'zimni boshlig'imman o'zimni e, bosimman и shu bilan olam gulson xuddi shunaqa kimdir kim bo'lishini bilmayaptimi o'ylab ko'ringda atrofingizda yaxshilab o'ylasangiz qanaqadir problema paydo bo'ladi shu darajadaki aka e, mani ko'zimga ko'rinayotgan narsa qishloqqa boryapman qishloqda misol uchun o'rikka mutaxassislashgan qishloq haligi qishloqda ko'pchilik o'rikni nima qilyapti o'sha nimasini olib turib ichidagi haligi danagini olib turib chaqib turib ajratib sotyapti hamma qo'lda qilyapti sal o'ylanadigan odamda o'ylab turib ha manea chin vakil degan kompaniya bor ekan chin vakil xitoydan narsa olib kelib berishi mumkin ekan man xitoydan ingliz tilini bilaman qidirib turib shu danakni bo'lib turib ichidagi mag'zini ajratib beradigan mashina qidirib topyapman chin vakilga chiqyapman unisidan bunisidan qidirib turib misol tog'ammi yoki undan qilib turib haligi mashinani narxi ming dollar bo'lishi mumkin o'zbekistonga yetib kelishi ikki ming bo'lishi mumkin uch ming bo'lishi mumkin o'n sakkizga kirgan bola agar yaxshilab qidirsa uch ming topishi mumkinda unisidan so'rab bunisidan so'rab uch ming bilan haligi mashinani olib kelib turib biznes qilishi mumkin endi bu daneyni ajratish haqidagi gapni gapirayotgan odam sun'iy intellekt bilan ishlab yurgan odamda tushunyapsizmi demoqchi bo'layotganim man misol mana shuni o'ylayapmanmi siz ham o'ylab ko'radigan bo'lsangiz problema ko'p problemaga birinchi navbatda yechimni o'zingiz o'ylab ko'rishga harakat qiling lekin jab bu ham shart emas просто так chet elni qarang chet elda nima bo'lyapti qaysi problemaga qanaqa yechim bo'lyapti haligina siz ham velikni yangitan kashf qilmang xuddi haligi daneydi mag'zini ajratib beradigan narsa man o'zim kod haligi fizikani o'qib turib vibratsiyalarni o'rganib turib qilgan yo'qmanku проста o'shani chet eldan texnologiyani toping olib kelib turib dirs soting и mana shunaqa qilib turib misol startup qilsangiz bo'ladi да juda yam zo'r ta'riflash bo'ldi podkastdaligimiz esimdan ham chiqib qoldi eshitib o'tiribman <laughs> aka kattakon ke, rahmat kelganingiz uchun bo'lishgan bilimlaringiz uchun juda ham qiziq bo'ldi keyingi safar yana bir marta podkastga chaqiramiz degan umiddaman bo'ldi o'shanda okay. ham yanada hozir mana abstrakt narsalarni gaplashdik i startup haqida ham judaham zo'r ma'lumot bo'ldi ayniqsa yoshlarga hali o'zini topmaganlarga keyingi safar yana chuqurlashamiz degan umiddaman o'shanga kelganingiz uchun va vaqt ajratganingiz uchun kattakon rahmat rahmat chaqirganlaringham uchun oh. oh, zo'r bo'ldi воще şey kayf bo'ldi